Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. As-sadiqil va'del amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da farzan terbiyesi edeb namlanabiyen dersimizin nabattekisi. Bugün 38. ders. İçtimai terbiye. Haklar, dost hakkı. O'tgan darsimizda farzandlarimizga dost tanlashga yordam berish kerakligini o'qib o'rgangan bo'ldik. Dost kim? Qaysi dost qayoqqa yetaydi? Mana shu narsalar haqida suhbat qilgandik, inshaalloh davom etkizamiz. Dostni do'stdagi haqlari. Birinchisi, bu musulmonni musulmondagi haqqi desak ham adashmaymiz. Salom berishlik. Qachon uchrassa musulmon odam bir ikkinchisiga salom beradi. Sahobalar shunaqa bo'lishganki, birga ketishib yo'lda. O'rtada bir daraxtmida bir narsa chiqib qolsa, shunday ajralib turib, yana uchrassa orqasidan o'tib, yana assalomu alaykum deyishavergan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Imom Muslimdan keltirgan hadisda aytadilar, Abu Hurayradan, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Jannatga kirmaysizlar iymonli bo'lmaguningizlarcha. وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا İmanlı bo'lmaysizlar, bir-birilerde yaxshi ko'rmaguningizlarcha. اَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ اِذَا فَعَلْتُمُوهُ تَحَابَبْتُمْ Endi sizlarga bir ishni o'rgatayman, bir ishga sizlarni dalolat qilayman, shuni qilsanglar bir-birilarga muhabbatli bo'lasizlar. اَفْشُ السَّلَامَ بَيْنَكُمْ Oralaringizda salomni fosh qilinglar. Assalomu alaykum deyishlik o'rtamizda muhabbatga sabab bo'ladi. Muhabbat iymonli bo'lishimizga sabab bo'ladi. Iymonli bo'lishimiz salom berish bilan ham jannatga kirsa bo'lar ekan-a. Qalaysan emas? Qalaysan? Yaxshi tamadilam. Tuzimsan? Bo'laveradi. Ishlaring qalay? Как дела? Men ko'p aytaman bu gapni. Musulmon odamni salomlashishdagi tahiyyasi bu jannatiylardan tahiyyasi. Assalomu alaykum. Sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin. Assalom Alloh taoloning go'zal ismlaridan bittasi. Hozirda odamlarga salom berishi bilamiz qanaqaligini. Qandaysan? Tuzingmisan? Ishlaring yaxshimi? Uydalar tinchmi? Ha bu ham so'rashish. Ammo musulmon odam har bitta aytayotgan so'zi ana shu bir islomiy bo'lishiga harakat qilish kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Demak, birinchi haqqi musulmonning do'stidagi bu salom berishligi. Ikkinchisi kasalni ziyorat qilish. Agar do'sti kasal bo'lib qoladigan bo'lsa, albatta ziyorat qilishligi kerak. Chunki shu kasal bo'lgan do'stingizni sizi ustidagi uni haqqi. Haqqini bermagan bo'lasiz kasal bo'lsa, bormasiz. Rasululloh aytadilar, Imom Buxoriydan Audul marid va at'imul ja'i va fakkul ani ayil asir. Bemorni ziyorat qiling, ochlarga taom bering, asirlarni ozod qiling. Ya'ni bemor deganda bu musulmon birodarimizni tushunamiz, bormasak haqqini ado qilgan bo'lmaymiz. To'g'ri hamda kasal bo'lib yotasiz, 10 kun yotasiz, birokar xabar olmaydi. Qadringizga xafa bo'lib ketasiz. Yoki aksincha, kunda 3-4 ta odam kelib turibdi. Hali kasalligingiz ham esidan chiqib ketadi. Ro'yatul ihvon madhabatunul ahzan degan bir hikmat bor. Birodarlar bilan, do'stlar bilan uchrashlik g'am anduqni surib tashlaydigan narsa. Ko'ningizga yoqqan, qalbingizga o'tirgan, siz yaxshi ko'rgan birodarlar kelsa bilasizmi, kayfiyatingiz darrov ko'tariladi. Haligilarni ko'rganda yuzingizga tabassum yuguradi. Endi kasal bo'lib turgan payizda kelib ziyorat qilsa-chi? Kasal bo'lib yuragingizga hech narsa sig'may turgan paytda kelsa-chi? Yozilasiz-a? U shunaqa do'stlarki, bolachaqiz bilan o'tirsangiz ham uniga yozila olmaysiz-da. Ehtimol mansabdor odamdirsiz. Ehtimol puldordirsiz, ehtimol bir falonchidirsiz. O'zingizni haqiqiy bir ko'yingizga yaqin do'stlar kelgan paytda bilasizmi qanaqa his qilasiz o'zingizni? Demak, ikkinchi haqqi nima bo'ldi? Kasal bo'lsa uni ziyoratiga borishlik. Alloh azza va jalla hadis qudusida aytadi. Ya ibn Adam, maristu falam ta'udni. Ey bandam, men kasal bo'ldim, dedi Alloh. Bas meni ko'rgani kelmading. Qala ya rob kayfa a'uduka va anta robbul alamin
Parvardigor, sen Robbul alamin bo'lsang, men seni qanday qilib ziyorat qilaman? Qola, ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'uduhu. Axir bilmadingmi? Falon bandam kasal bo'ldi. Sen uni ziyoratiga bormading. Ama alimta annaka law uttahu lawajadtani indahu. Bilmasmiding, agar o'shini ko'rgani borganingda men o'shini oldida topardim dedi. Demak, kasal ko'rgani borishdan maqsadimiz Alloh azza va jallaning roziligi bo'lishligi kerak. Ertaga men sizdan tutsa xijolat bo'lib qolaman. Mas, xudandachilik, mas. Alloh uchun. Qaraylarda, o'shiga borishingiz siz uchun foyda. Kasallik ko'rgani borishingiz siz uchun foyda. Allohni topasiz, Allohning roziligini topasiz. Payg'ambarimiz aytganlar, haqqul muslimi alal muslim xoms. Musulmonni musulmon dusta 5 ta haqqi bor. Raddus salam. Salomga qaytarishlik, iyadatul marid. Kasalni ziyorat qilishlik, ittibaul janaiz. Janazasiga ergashlik, ijobatud da'va. Agar chaqirsa 5-inchisi tashmitul atis. Aksi urib alhamdulillah deganda unga yarhamukalloh deyishlik. Mana oxirgisi, mana biz o'qiyotgan haqlarni uchinchisi, aksa urganga javob berish. Iza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Rasululloh aytadilar, Imom Buxoriydan keltirilgan hadis bu. Agar sizlardan biringlar aksa ursa, alhamdulillah desin. Xo'p, alhamdulillah dedi. Yonida turgan odam yarhamukalloh deydi. Salomlashligingiz islomiy, assalomu alaykum bo'lish kerak deganimizdek, haligi aksa urgan odamni alhamdulillahsiga yarhamukalloh, Alloh seni rahmatiga olsin deylik. Ko'proq endi yosh bolalarga onalar o'rgatadi. Shuning uchun bu onalar e'tibor berishligi kerak. Alhamdulillah desa, yarhamukalloh deb qo'ysin. Shuni o'rgatsin bolalariga. Chunki biz ham yo'g'imiz islomiy bo'lishini xohlaymiz. Alloh taolo aytadi, sayahdihim va yuslihu balahum. Shukr qilib alhamdulillah dedi. Siz unga yarhamukalloh dedingiz. U sizga nima deydi? Yahdikumulloh va yuslih balakum. Alloh sizlarni hidoyat qilsin va aqlilarni isloh qilsin. Ularni dedi Alloh taolo sayahdihim va yuslihu balahum. Ishlaringizni o'nglasin. Ularni jannat yo'liga hidoyat qilur va ishlarini o'nglar. Alhamdulillah, yarhamukalloh. Alloh sizlarni hidoyat qilsin, ishlaringizni o'nglasin. To'rtinchisi, Alloh uchun ziyorat qilishlik, musulmon musulmon do'stini. Man ada maridon auzara ahon fillahi nadahu munadin bi antibta va toba mamshaka va tabawwa'ta min al-jannati manzila. Bu Tirmiziy va Ibn Mojada. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar, kim bir kasalni ziyorat qilsa yoki Allohning yo'lidagi birodarini ziyorat qilsa, nido qiluvchi nido qiladi. Yaxshi ish qilding. Mana shu yurishing ham borishing ham yaxshi bo'ldi va jannatdan o'zingga bir joyni egallading. Bitta ziyorat jannatdan bitta joyga sabab deb aytilinyapti. Keyingi o'qilgan hadisimiz Imom Muslimdan Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan. Payg'ambarimiz aytadilar, anna rajulan zara ahon lahu fillahi fi qaryatin ukhra. Bir kishi boshqa bir qishloqdagi birodarini Alloh uchun yaxshi ko'rgan bir do'stini ziyoratiga chiqdi. Fa arsalallohu ta'ala lahu ala madrajatihi ay ala tariqin malakan. Alloh taolo ana shu kishini ketayotganda yo'liga bir farishtani chiqarib qo'ydi. Falamma ata alayhi qala. Farishtani oldiga haligi odam kelganida endi odam ko'rinishda turibdi bu farishta. Chunki oddiy odamdek ko'ryapti. Qayoqqa ketyapsan dedi. Qala uridu ahon li fi hadhihi al-qarya. Mana qishloqdagi bir birodarimni ko'rgani ketyapman dedi. Qala hallaka min ni'matin hiya alayka. Nima? Unda haqqing bormi dedi. Ya'ni bir sababini so'rayapti. Haqqing bormi, qarzing bormi, ishing bormi? Qala la. Yo'q, haqqim ham yo'q, qarzim ham yo'q.
Qayra anni ahbabtuhu fillahi ta'ala. Men faqat Alloh uchun yaxshi ko'rganman, shuning uchun ko'rgani ketyapman. Bizi zamonimizda ishi bo'lmasa borilmaydi. Mingta odamni olsa shundan bittasi mubolag'a emas bu. Shuni Alloh uchun borib ziyorat qilganligini ko'rasiz. Prosta ko'rgim keladi deb qo'yadi, o'zi orqasida nima turgan bo'ladi? Bir maqsadi bo'ladi. Eslaymizmi? Biror birodarimizni ziyorat qilganimizni. Buchi eshitibla qoladigan chiroyli gap emas. Biz amal qilishimiz kerak bunga. Masalan, o'zimizdan so'raylik-da. Biror marta besabab ziyorat qilganmanmi deb. Boyagi farishta bu kishiga aytdi. Qola fa inni rasulullohi ilayka. لِيَنَّ اللّٰهَ خَدْ اَحَبَّكَ كَمَا اَحْبَبْتَهُ ف۪يهِ Men de de böyle farişte. Allah'ın farıştası ben. Allah'ın senge yubargen elçisi ben. Sen o braderini Allah üçün yakış görgenliğin ge, Allah ham seni yakış gördü dedi. Allah'ın arşinin sayası da, kıyamet günü de turadigen, yetitte taif aytiringen de, şundan bittesi, Allah üçün birbirini yakış görgen, ikide dost değilgen. Var mı? Bitti. Var mı ikkita shunaqa ulfat, shunaqa do'st? Faqat Alloh uchun yaxshi ko'rasiz. Puli uchun, undan keladigan sizga foyda uchun yoki qo'shnilik uchun emas. Faqat iymon keltirgan musulmon bo'lganligi uchun. Agar bo'lsa, demak shu kishi odam shu 7 toifadan bittasi bo'ladi. Alloh bizni yaxshi ko'rishlik uchun sabab bo'ladigan ishlardan bittasi Alloh uchun bir birodarimizni ziyorat qilishligimiz. Qaysi ziyorat eng go'zal ziyorat? Eng afzal, eng saodatli ziyorat. Bir kishini ziyoratiki, undan hech narsa umid qilmaysiz. Hech qanaqa narsa bir ta'ma qilmaysiz. Haqqingiz yo'q, qarzingiz yo'q. Xolis Alloh uchun qilingan ziyorat. Mana bir juma kuni. Agar vaqtingiz bo'lsa, qani bir 15 minut. Boring, chaqiring, eshini tayyor turinglar, bir 5 minut gaplashib qo'yib keting. 5-inchisi. Mashaqqatli kunlarda yordam berishlik. Musulmon musulmon do'stini, birodarini mashaqqatli kunlarda tashab qo'ymaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, muttafaqun alayhi bo'lgan hadis Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu'dan. Al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu va la yuslimuhu. Musulmon musulmonning birodaridir. Unga zulm qilmaydi va uni tashlab qo'ymaydi. Yordam kerak bo'lgan paytda, sizga muhtoj bo'lgan paytda yordamsiz tashlab qo'ymaydi. Agar tashlab qo'yayotgan bo'lsa, demak, bu u tomondan katta bir qosirlik nuqson bo'ladi. Masalan, ko'chada ketyapsiz, biroq turibdi, mashinasiga qarab, boshini qashib, balon teshirib qopti. Musulmon shu. Shart to'xtab yordam berishingiz kerak. U qo'l ko'tarib yordam berib qo'ying deyish shart emas. O'zi shariatimiz shunga buyuradi. To'g'rimi? Musulmon bo'lmaganda ham inson sifatida boshqa din vakili bo'lsa ham insonlik bir burchimiz sifatida unga to'xtab yordam berishimiz kerak. Bu islomiy, iymoniy birodarlikdagi birodarlar vojibi siz bilan biz ustimizda ekan. Shuning uchun musulmon odamni Alloh taoloning nazdidagi hurmat e'tibori nima bilan o'lchanadi? Iymoni bilan va qilayotgan savobli amallari bilan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadis Abdulloh ibn Umardan Al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu va la yuslimuhu. Musulmon musulmonning birodari. Unga zulm qilmaydi, uni topshirib qo'ymaydi, tashlab qo'ymaydi. Va man kana fi hajati ahihi kana Alloh fi hajatihi. Kim bir musulmonning hojatida tursa, Alloh mana shu hojatda turgan kishining hojatida turadi. Musulmonga yordam beryapsizmi? Sizga Alloh yordam beradi. Man farraja an muslimin kurbatan farraja Allohu anhu kurbatan min kurabil yawmil qiyama. Kim bir musulmonni dunyodagi bitta mashaqqatini yengillatib qo'ysa, bir mushkulasini hal qilib qo'ysa, Alloh taolo qiyomat kunida shu bandani qiyomat kungi mashaqqatlarni yengil qilib qo'yadi, mushkulasini ko'tarib qo'yadi. Bu chi siz uchun oddiy narsa bo'lishi mumkin. Ruchkangiz uchun bunday qo'l qo'yib qo'ysiz, problemasi hal bo'ldi. Yoki falonchida bor deb qo'ysangiz problemasi hal bo'ldi. Yoki yuring men birga boraman deb boruvdingiz, tutmayotgan shu tutib qoldi. Bitta mushkulasini hal qildingizmi? Qiyomat kunida Allohning mushkulingizni hal qiladi. Ishonavering, kichkina sanamang.
Allohning yo'lida qilingan savobli amalni kichkinasi bo'lmaydi. Bu yerda muhimi nima? Niyat. Niyat. Ishonaring, hammamizning qo'limizdan keladi. Qaysidir bir ish borki, bir musulmonga siz borib yordam bera olasiz. Melish bo'lsin, katta bo'lsin. Masalan, qayoqqa borib dokument topshirishni bilmayapti bir odam. Bir narsani dokumentini qilib bilmaydi. Vaqtingiz bormi? Yurdi, olib borib ko'rsin. Menga olib kelib topshirasan deydi. Shu ham bitta mushkulani hal bo'lishi. Menga nima degan bo'lib ketganmiz. Qay menga nima kerak bor, boshimga g'alabat qilib, bilgan ishini qilsin bor. Xuddi shunaqa. Sen ham Allohning yordamidan qolaverasan. Senga ham Allohning yordami bo'lmaydi. Chunki sen musulmon birodaringni bitta mashaqqatini qo'lingdan kelib turib, bo'sh bo'lib turib yengillatib qo'ymading. Duolarimizni ijobat bo'lishdan to'sadigan narsalar mashalar, birodarlar. Duolarimizni ijobat bo'lishiga sabab bo'ladigan ishlar ham mana shular. Ma'ruf ishni kichkina sana bo'lmaydi. Savobli ishni kichkina sana bo'lmaydi. Hadisni davomi: "Man satara musliman satarahullohu yawmal qiyama." Kim bir musulmonni ayblarini, nuqsonlarini, kamchiliklarini yashirsa, Alloh taolo qiyomat kunida mana shu kishining ayblarini yashiradi. Og'ri? Og'ri? Ayniqsa agar o'sha odam siz yaxshi ko'rmaydigan odam bo'lsa-mi? Bitta aybini bilib qolsangizmi? Bir musulmonning aybini bildingizmi? Yashirib qo'yinda. Qiyomatda sizning aybingiz yashiriladi. Bildingiz, eshitdingiz, yof qo'ydingiz. Kimimizda ayb yo'q? Odam bolasi borki xato qiladi. Hammamizda kamchilik bor, xato bor, ayb bor. Alloh biz aybimizni yashirishini xolasak, birodarimiz aybini yof qo'yaylik. Yana aytib o'tish kerak bo'lgan bir narsa, mana hunar egalari bor. Hunarmandlar bor. Birodarlar, mana shu hunarimizni ihsoni zakoti bo'lar ekan. Ayrim o'rinlarda muhtoj bo'lgan odamga shu xizmatni qilib pulini olmay qo'yishligimiz. Qo'lingni ihsoni deb qo'yadi kattalar. Hunaringizni zakoti, hunaringizni ihsoni. Shuni qilingda. Zakot nima edi? Zakot nima o'zi ma'nosi? Poklanish bitta ma'nosi, unib o'sish ikkinchi ma'nosi. Shu hunaringizda unib o'sib baraka topishlikni, rivojlanishlikni xohlasangiz, ihson qilib turing. Qo'lingizni ihsoni, hunaringizni zakoti. Bilyapsiz, pul yetmayapti bolaga, bo'lgan. Bo'l ketavering, roziman deb qo'yib yo'g'iga. Ishonavering, kam bo'lmaysiz. Alloh baraka bersin dedi, hali xijolat bo'lib turgan odamchi klient. U chin ko'ngildan duo qildi. Hali dejurni duo emas u. Unaqa emas bu. Mashinasini remont qildirdi, yoki qandaydir bir uyda bir uydagi bir jihozni remont qildirdi-da, puli yetmayapti, xijolat bo'lib turibdi. 10 so'mlik narsaga 8 so'm puli bor ekan, yo'q. Kvadratim anchadan. Ha, albatta sizlarning mehnatinglar, ixtiyoringlar, xohlamasanglar qilmay qo'yasizlar. Lekin mana shu hunaringizda ozgina ihson qilib qo'yinglar. Qo'l qoqqandan keyingisidan hunaringizdan ihson qilinglar. Hammaga emas. Shunga muhtoj bo'lgan odamlarga. Tabiblar bor, doktorlar bor. Ish vaqtingiz tugab qolgan bo'lsa ham prayom qilib qo'yavering. Ko'ryapsiz, shu qo'li kalta, shu o'chib kutib turib taligi odam. Demak, tanish bilishi yo'q sizga shunday bezo'chir kirib ketgani. Ko'rinib turib turangi ro'ydan kiyim kechagidan doktor birodalar ehson qilib qo'yaveringlar. O'sha bitta qilgan ukolingizga pul olmay qo'yavering. Alloh uchun ketavering amakim, aximizga duo qilib qo'ysangiz bo'ladi. Devoraveringlar. Va har bitta hunar egasi o'ziga tegishli gap chiqarib olsin shu yerdan. Lekin ana shu qilingan hunarimizdan qilingan ihson ustimizga kelayotgan bir musibat yoki qazoni biz ko'zimiz va qulog'imiz yoqtirmaydigan ko'rinishlarni daf qiladi. Sadaqa raddi balo deb qo'yadi. Sadaqa deganda faqat pulni tushunmanglar. Ana shu mehnatinglar ham sadaqa bo'ladi. 6-dan musulmon kishini, musulmon birodarida, do'stidagi haqlaridan chaqiriqiga javob berish. Agar chaqirsa borish. Payg'ambarimiz aytganlar: "Va ijobatu da'va." Agar chaqirsa, unga ijobat qilishlik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Dovud va Bayhaqiydan keltiriladi, Ibn Umar roziyallohu anhudan: "Man du'iya falam yajib, faqat asallohu va rasulahu."
kim chaqirilsa bir joyga, ammo bormasa Alloh va rasuliga osiy bo'pti. Kim chaqirilsa-yu, ammo bormasa Alloh va rasuliga osiy bo'pti. Shu birodarimizni biz ustimizdagi haq hisoblanadi. 7-chida xursandchilik kunlarida muborakbod etish, musibatli kunlarida ta'ziya bildirishlik. Hayit bayramimi, o'g'lini uylayaptimi, mashina oldimi, uy oldimi, qanaqa xursandchiligi bor? Uni ko'rib turib hasadimiz kelish kerak emas bizga. Xursand bo'lishimiz kerak. Borib muborakbod qilish kerak. Sahihayinda keltiriladi. Talhat ibn Ubaydulloh Ka'b ibn Malikni ana shu Tabukka chiqmaganligi uchun qilgan xatosiga Alloh taolo 50 kun ularni ajratib qo'yishga buyurdi. 3tasini Alloh taolo tavbasini qabul qildi. Shunda Ka'b ibn Malikni tabriklab Talhat ibn Ubaydulloh unidan turib bag'riga bosib muborak bo'lsin Allohning tavbasi qabul qilganligi deb muborakbod qilgan. Shunda Ka'b aytadi, hech qachon unutmayman shu tabliklaganimni dedi. Xursandchilik kunlarida xursandchiligingizga sherimiz bizda bo'lishi kerak. Hasad kelmasligi kerak, kuyukmasligi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Jomiy Sog'irdan Atadrulla ma haqqul jar. Qo'shnining haqqi nima ekanligini bilasizlarmi? Bu yerda qo'shnining haqqi deganda do'stning haqqini ham tushunaveramiz. In ista'ana bika a'antahu. Agar sendan yordam sorasa, yordam berasan. Va in istaqrazaka aqrazatahu. Qarz sorasa, qarz berib turasan. Va in asabahu khayrun hannatahu. Agar unga bir yaxshilik yetgan bo'lsa, tabriklaysan. Va in asabathu musibatun azzaytahu. Musibat yetsa, ta'ziya bildirasan. Beparvo bo'lmaysan. Qarangda, jamiyat bir-biriga jips bo'lishligi kerak mana bundek. G'arb dunyosini qarasalar, monasalar uzilib ketgan. Allaqachon. U qo'ni qo'shni, oshna og'ayin emas. Kerak bo'lsa ota-bola bir-biri bilan ishi yo'q. Kim keldi, kim ketdi, ishi yo'q. Baland etajli imoratda yashayotganlar yaxshi biladi. Tevadagi qo'shnisini qo'shnisi bilan qachon tanishadi? Tevadan suv oqib borganda urushgani chiqarib, yoki televizorni balat qo'yganda shu bilan urushgani chiqqanda tanishadi. Ishi yo'q. Ishi yo'q. Bir 50 ta yashashi mumkin. 8-si hadya ulashish. Tahaddu tahabbu. Payg'ambarimiz aytganlar, tahaddu tahabbu. Bir-biringizlarga hadya ulashinglar, bir-biringizlarga muhabbatli bo'lasizlar. Hadya ikki tomondan bo'ladi. Faqat bitta tomon beraversa, bitta tomon beraversa bo'lmaydi. Ikkinchi tomon ham berishlik kerak. Bu yerda hadya degandachi, albatta qimmat narsani tushunmaslik kerak. Bitta qalam bo'lishi mumkin. Apalon joyga borib keldi, ko'rishganda bir odam ona qalamni sizga olib keldim deb berdi. Bir-birimizga hadya ulashib turaylik. Onda sonda. Bir oyda bir, ikki oyda bir. Mana shu muhabbatli bo'lishiga sabab bo'ladi bir-birimizni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Ey musulmonlarning ayollari" degan Imom Tabaroniyga keltirilgan hadisda. Bir-biringizga bitta qo'yni, tuyog'ini bo'lsa ham hadya qilishlikdan uzilib qolmanglar. Nima endi qo'ydi bitta paychaqi. Qancha go'sh bor, qancha qiymati bor. Muhimi nech pulligi, muhimi qancha foyda borligi emas unda. Muhimi qo'shni qo'shnisiga e'tibor berayotganligi, unga bir yaxshilik nolari ko'rayotganligi. Tasafahu yadhhabu al-ghillu, tahaddu tahabbu va tadhhabu ash-shahna'u. Darsimizning nihoyasi bu hadis Imom Malikning Muvatta'sida. Qo'l berib ko'rishinglar. Shunda o'rtadan gina kudurat ko'tariladi. Qarang, jamiyatda bo'ladigan katta-katta muammolarning yechimi kichkina narsalarda ekan. Kichkina narsalarda ekan. Qo'l berib ko'rsanglar, o'rtalarda gina kudurat bo'lmaydi. Bir-biringizga hadya bering, shunda oradan adovat ko'tariladi. Bir-birimizni do'st ulfat, qalblarimizni bir-biriga bir muhabbatli bo'lishini xolasak, salomlashamiz. Aksa ursa, javob beramiz. Chaqirsa ijobat qilamiz, kasal bo'lsa ziyorat qilgani borgan boramiz, musibat yetsa ta'ziya bildiramiz, xursandchilik yetsa tabriklaymiz va qo'limizdan kelganicha hadya ulashamiz. Shunda musulmonlarning jamiyati birodarlar jips mustahkam bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshi ko'rgan, bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radigan solih bandalar qatoriga hammamizni qo'shgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.